Üçüncü kısım. Go'dak uchun nima foydali? Bola tarbiyalashning andazasi yo'q. Shu paytga qadar men tashqi muhitning bolaning kelajak hayotidagi ahamiyati haqida so'z yuritdim. Ko'pgina oilalarda, shu jumladan yapon xonadonlarida ham aynan ona bolalar tarbiyasi uchun mas'uliyatni o'z bo'yniga oladi. Ammo men aytmoqchi bo'lgan masala yosh bolalar tarbiyasi bilan shug'ullanuvchi har bir insonga taalluqli. Avvalambor, ona albatta bolaning qaysi rivojlanish bosqichida ekanligini inobatga olgan holda butun e'tiborni va tashabbuskorligini bola tarbiyasiga qaratishi kerak. Men ochiq-oydin taklif qilayotgan maslahatlarni har bir ona tavsiya deb bilib, bolaning fe'l-atvoriga va kamolga yetish bosqichiga mos ravishda tanlab, o'z qarorini chiqarishi hamda takliflarni o'z ixtiyoriga ko'ra qabul etish-etmasliklari mumkin. Har safar bolani yaxshi musiqa va rasmlar bilan tanishtirishni tavsiya etganimda, talabchan onalar yaxshi musiqa va haqiqiy rasm deganda nimani nazarda tutishimni so'raydilar. Beethovenmi yoki Mozart, Van Gogmi yoki Picasso? Albatta, ba'zida biz mutaxassislar bilan maslahatlashgandan so'ng aniq tavsiyalar beramiz. Biroq, ota-onalar bizning tavsiyalarini bolaning xususiyatlaridan kelib chiqib moslashtirishlari, o'zgarmas qoida sifatida qabul qilmasliklari lozim. Yaponlar qoida sifatida tayyor andazalarni qidiradilar. Ular o'zlarini aniq bir sharoitda qanday tutish kerakligini aytmaguncha ishonch hosil qilmaydilar. Ammo tarbiyada, ayniqsa go'daklikdagi tarbiyada tayyor formulalar bo'lishi mumkin emas. Agar ona o'z bolasi uchun biror narsa yaxshi deb o'ylasa, ushbu narsani go'dakka kechiktirmasdan berishi kerak. Tayyor formulalarni kutish yapon tarbiyasining jiddiy kamchiligidir. Masalan, agar bola 4 yoshda bo'lsa, u bog'chaga boradi. Agar 6 yosh bo'lsa, maktabga qatnaydi. Faqat bolalar yoshiga tayanib, umum qabul qilingan an'ana asosidagi bu tizim bolaning shaxsiy rivojlanish bosqichini chetlab o'tishi mumkin. Yaponiyada ta'lim har bir yosh uchun belgilangan dasturga asoslangan. Bog'chada rasmlar chizish va sanash, boshlang'ich maktab 1 sinfida harf, 2 sinfida iroglif o'rgatiladi degan fikrlash tarzi ham belgilangan dasturlardan biri kabi shakllangan. Erta rivojlanishda ham xuddi shunday aniq ko'rsatmalar berilmasa, uni hech kim sinab ko'rishni istamaydi. Mening fikrimcha, bunday tayyor qoida va me'yorlarga doim shubha bilan qaramoq zarur. Bolani ko'proq qo'lga olinglar. Go'dak yig'lasa, ona uni qo'liga olishi bilan yig'idan to'xtaydi va kuladi. Kimga bu holat notanish? Har bir ota-ona buni yuzlab marotaba kuzatgan. Ammo donishmandlar har safar bola bezovtalangandagina ularni tinchlantirish uchun qo'lga oladigan onalarni ogohlantiradilarki, yig'i orqali bola o'z istaklariga erishish odatini orttirib olishi mumkin. Siz uni qo'lingizga olmaguningizcha tinchlanmaydi deb ota-onani qo'rqitadilar. Aslida ham shundaymi? Agar bunga o'z farzandini ko'r-ko'rona erkalatish sifatida qaralsa, men buni qabul qilaman. Ammo aynan shunday tushunilishiga qarshiman. Ishonchim komilki, bolani qo'lga imkon qadar ko'proq olish kerak. O'z ehtiyojlarini ifodalashning boshqacha yo'lini bilmaydigan chaqaloq uchun yig'i o'ziga e'tiborni qaratuvchi yagona vositadir. Bolaning yig'isi biror narsa so'rayotganidan dalolat. Uning iltimosini javobsiz qoldirish bu uni boshidanoq muloqotdan mahrum etishdir. Sog'lom fikrlash shuni ko'rsatyaptiki, bola bilan onaning muloqoti, ayniqsa tana vositasidagi muloqot uning aqliy qobiliyati rivojlanishi uchun juda muhim. Bir yapon gazetasi maymunlar bilan o'tkazilgan qiziq tajriba haqida xabar berdi. Viskonsin shtati universitetining 1-darajadagi tadqiqot markazi rahbari doktor Garri Harlow yangi tug'ilgan maymun bolasining onasini sun'iy ona bilan almashtirdi va qaysi birini tanlashini kuzatdi. Birinchi qo'g'irchoq simdan bo'lib, silindr shaklida yasalgan, boshqasi matodan qilingandi. Har bir onada sutli ichimlik idishi bor edi. Ayni paytda ikkala ona ham bir tomondan ikkinchi tomonga tebrana olardi. Natijalarga ko'ra,
maymun bolasi issiq va yumshoq bo'lgan matoli onani tanladi va uning harakatlariga javob berdi. Doktor Harlow o'z tadqiqotiga yangi tug'ilgan chaqaloq ham issiq, yumshoq va harakat qiluvchi narsani izlaydi. Xuddi sut uning jismoniy sog'ligi uchun muhim sanalganidek, onaning o'z farzandini qo'lida mehr bilan ko'tarishi ham uning hissiy holati uchun juda ahamiyatlidir, deya xulosa yasadi. Men bolalarni tez-tez qo'lga olishni qo'llab-quvvatlayman, chunki har bir bolaning ota-ona bilan muloqoti yetarli darajada bo'lishni istayman va buni sezgir shaxs shakllanishida muhim omil deb hisoblayman. Bolani o'zingiz bilan bir o'ringa yotqizishdan qo'rqmang. Bolani qo'lda ko'tarib yurish odati singari go'dak bilan birga uxlashga Yaponiyada avvalgi avlodlardan meros bo'lib qolgan nomaqbul odat sifatida qaralgan. Albatta, bola faqat ota-onadan biri yonda bo'lsagina uxlashi ular uchun qiyin, ammo hech qachon bunday sharoitda ota-ona o'zini yo'qotib qo'yganini eshitmaganman. Aksincha, agar siz bolaning ruhiy va aqliy rivojlanishi haqida o'ylasangiz, go'dak bilan birga uxlash odatidan ham yangicha ma'no topishingiz mumkin. Masalan, onaning ishlari juda ko'payib, farzandi bilan so'zlashishga vaqt yetmasa, hech bo'lmasa bola uxlagunicha uning yonida birga yotishi mumkin. Bu qisqa vaqt mobaynida go'dak tinch va juda sezgir bo'ladi. Shuning uchun bola yonida shunchaki birga yotish, undan oldin uxlab qolish o'rniga unga alla aytsangiz yoxud kitob o'qib bersangiz, bolaning rivojlanishiga ijobiy ta'sir ko'rsatasiz. Shuningdek, ona o'rnida kechgacha uyda bo'lmagan ota ham bo'lishi mumkin. Bu farzandingiz bilan muloqot qilishning eng qulay imkoniyati hamdir. Sobiq Tokyo meri Yukaya Seiji ham bolalik chog'i kechasi uxlaydigan paytida buvisi kitob o'qib berganini ko'p eslaydi. Ota sifatida o'zi ham xayolan ertak to'qib o'qib berganida uning bolalari ham mudrab gapirar ekan. Shunda u kitob o'qishni to'xtatib, uxlamasdan ularni tinglab yotgan paytlar ham tez-tez bo'lgan. Keyinchalik u buni juda yaxshi paytlar deb eslaydi. Sobiq Sovet davrida uyqu vaqtida o'rgatish usuli haqida tadqiqotlar o'tkazilganligi to'g'risida ko'p ma'lumotlar bor. Shubhasiz, yarim uyqu holatida inson magnitofonga yozilgan ma'lumotni eshitsa, uni yodlab oladi va ongida qoladi. Uyg'onganidan so'ng uni osonlik bilan eslaydi. Mazkur tadqiqotlarga ko'ra, bolaga yarim uyqu holatida ta'lim berib ham kutilmagan natijalarga erishish mumkin ekan. Musiqa eshitish iqtidori bo'lmagan onaning tarbiyasini ko'rgan bola ham musiqa eshitish qobiliyatsiz ulg'ayadi. Mening farzandim musiqiy ohanglarni ajrata olmaydi. Nima qilishni bilmayman. Bu uning otasi sabablidir. Oilasidagi hech kim musiqa eshitish qobiliyatiga ega emas. Bu naslga bog'liq. Men onalardan shu kabi shikoyatlarni ko'p eshitaman. Ha, haqiqatan ham musiqiy qobiliyati sust bolalar bor. Ammo musiqiy ohangini ajrata olmaslik ham garchi ota-onadan farzandga o'tishi mumkin bo'lsa, irsiy ekanini anglatmaydi. Tasavvur qilaylik. Onada musiqiy eshitish qobiliyati yo'q va bola har kuni allani butunlay noto'g'ri ohangda tinglaydi. Bola bu ohangni namuna sifatida eslab qolib, u ham shu tarzda noto'g'ri kuylaydi. Buni eshitgan ona bolada musiqiy qobiliyat yo'qligidan nolib, bu ilohiy ne'mat ekaniga ishonadi. Agar Mozart va Beethovenni ham shunday onalar tarbiya qilganida edi, ularda ham musiqiy qobiliyat bo'lmasligi aniq edi. Mening nazariyamga ko'ra, musiqiy qobiliyatsiz bolalar xuddi shu kamchilikka ega onalardan tug'ilgan bo'lsalarda, maxsus tinglash qobiliyati sohibidirlar. Chunki ular noto'g'ri ohangni eslab qolib, uni qaytarish mahoratiga ega ekanliklarini ko'rsatadilar. Endi esa musiqiy qobiliyatsizlik nasldan o'tmasligini isbotlash maqsadida sizga bir voqeani aytib beraman. Doktor Shinichi Suzuki 6 yoshli bolani o'qitishga oldi va musiqiy qobiliyatini qayta tikladi. Bu bolaning onasida musiqiy eshitish qobiliyati yo'q edi. Doktor Suzuki'ning tezisida shunday xulosa yozilgandi. Bolada musiqiy qobiliyat yo'q, chunki uning onasida yo'q. U bolaga onasi doim noto'g'ri aytib bergan kuyning to'g'ri ohangda aytilganini tinglatdi.
Asta sekin noto'g'ri eslab qolingan kuy o'rnini to'g'ri aytilgan kuy ohangiga egalladi. Keyinchalik bu bola musiqiy ta'limni davom ettirdi. Brahms va Beethoven ijodiga bag'ishlangan skripka konsertlarida ularning kuylarini xatosiz chaldi. Hatto Kanadada bir nechta yakkaxon konsertlar berdi. Shunday qilib, musiqiy idrok, fe'l-atvor va boshqa qobiliyatlarning rivojlanishi aslida ota-onalarning odatlari ta'sirida shakllanadi. Hatto ota-onalarning xatti-harakatidagi biz uchun ahamiyatsiz tuyulgan biror narsa ham bolaga chuqur ta'sir ko'rsatishi mumkin. Bola yig'isini hech qachon e'tiborsiz qoldirmang. Amerika Qo'shma Shtatlarida chop etilgan Go'dakni tarbiyalashda inqilob kitobida quyidagi tadqiqot keltirilgan. Washingtonda tayyorlangan maxsus o'qituvchilar 30 ga yaqin 15 oylik chaqaloqlarni tarbiyalash va o'qitish uchun asosan qora tanlilar yashaydigan kambag'al hududlarga, muassasalar hamda xonadonlarga yuborildilar. O'qituvchi yakshanbadan tashqari har kuni bolalar bilan 1 soat vaqt davomida o'ynar va suhbatlashardi. Psixolog doktor Errol Sheferning tushuntirishicha, bu tadbir bolalar aqliy qobiliyatini rivojlantirish, nutqiy qobiliyatini o'stirish maqsadida o'tkazilgan. Bu kabi tadqiqotlar 14 oylik bolalar bilan ham olib borildi. Ushbu go'daklardan 2 yosh u 3 oylik bo'lganida olingan testlar natijalari ularning aqliy rivojlanish darajasi, ayniqsa nutqiy rivojlanish holati tadqiqotda ishtirok etmagan tengdoshlar bilan solishtirganda ancha yuqori bo'lganini ko'rsatdi. Demak, ertadan kechgacha ishda band bo'lib, farzand tarbiyasiga umuman e'tibor qaratmaydigan bunday oilalardagi bolalarning aqliy qobiliyatini ham rivojlantirish mumkin. Endi tasavvur qiling. Ota-onalar o'z farzandlari tarbiyasiga ko'proq ahamiyat beradigan va ular bilan doimo o'ynaydigan oilalarda qanday natijalarga erishish mumkin? Taxminan 2-3 oylik chaqaloq kulishni boshlaydi. Bijirlaydi va atrofida sodir bo'layotgan hamma narsani eslab qoladi. Biz ba'zida bolaning miyasida onasining eng oddiy so'zlari va harakatlari qay darajada iz qoldirishini anglay olmaymiz. Shuning uchun bolalari bilan ko'p shug'ullanuvchi onalar o'z farzandlarining aqliy rivojlanishiga jiddiy ta'sir ko'rsatadilar. Masalan, yosh oila o'g'il farzandli bo'lganida bir xonali uyda yashar edi. Xonadon shunchalik tor ediki, ona doimo o'z o'g'lining yonida bo'lib, u bilan ko'p suhbatlashar edi. Keyin oila 3 xonali uyga ko'chib o'tdi. Shu orada 2-chi farzand tug'ildi. Qizchaga onasining eng ko'p vaqti o'tadigan oshxonadan uzoqdagi eng tinch xona ajratildi. Katta o'g'il alohida so'zlarini 7-8 oyligida gapira boshlagan bo'lsa, uning singlisi 10 oyligida ham faqatgina bijirlay olardi. Buning ustiga doimo kulib turadigan akasiga nisbatan singlisi tinch va indamas bo'lib o'sdi. Go'dak bilan bolalarcha chuchuk tilda gaplashmang. Restoranda ovqatlanib o'tirganimda bexosdan yonimdagi stoldan "Fursatdan foydalanib onang bilan ajrashamiz" degan ovozni eshitdim. Mayin ohangda gapirilgani sabab ajablanib ortimga qarasam, uni yosh ota-onasi bilan kelgan 2 yashar bola aytayotgan ekan. Uning oldida qaynatma sho'rva solingan idish turar edi. Men hayratlanib ularning oldiga bordim. O'g'lim qaynatma sho'rva korxonasining efirda uzatiladigan reklamasini yodlab olgan. Shuning uchun qaynatma sho'rvani olib kelishlari bilan darhol reklamadagi gap esiga tushdi deb bolaning onasi menga bu holatni izohlab berdi. Biz kattalar televizordagi reklamani ko'rsak-da, birozdan keyin unutib yuboramiz. Lekin bolalar bunday uzun jumladan iborat reklama bo'lsa ham, ovoz hamda talaffuzga qadar juda aniq eslab qoladilar. Ehtimol barcha mamlakatlarda odamlar ko'pincha go'daklar bilan ularning tilida gaplashar. Shu bilan birga, radio va teleko'rsatuvlar odatiy kattalar tilida olib boriladi va 2 yoshdagi bola oddiy ko'rsatuv tilini bemalol tushunadi. Albatta, bola endi gapira boshlaganida so'zga o'xshagan narsalarni bijirlaydi. Ammo bu holatning sababi uning aqliy qobiliyati yetishmasligidan emas, balki nutq organlari yetarlicha rivojlanmagani tufaylidir. Oddiy qilib aytganda, uning nutq apparati to'liq rivojlanmagan bo'lsa-da, gapirish istagi tufayli talaffuz qilishga ulgurmaydi.
Shu sababli kattalar bolalar boshqa tilni tushunmaydi deb ular bilan bolalar tilida muloqot qilishsa, to'g'ri talaffuz ko'nikmalari hech qachon shakllanmaydi. Shuningdek, til o'zlashtirish jarayonida bola o'z nutqiga emas, kattalar qanday gapirishiga tayanadi. Agar istasangiz, bolalar bilan umuman bolalarcha so'zlashmang. Oxir-oqibat bir necha oydan so'ng u ulg'ayadi va umum qabul qilingan tilni tushunishi zarur bo'ladi. Bolalar bog'chasiga borganida uning kichkina emasligi va to'g'ri gapirishi kerakligi aytilsa, bu bola uchun qo'shimcha noqulaylik tug'diradi. Bir fransuz ayol o'z qizini turmushga berayotganida bo'lajak kuyoviga "Qizimning sarpasi yo'q, ammo u fransuz tilida qoyilmaqom gapiradi" dedi. Bunday g'urur tahsinga loyiq va men har bir bolada o'z ona tilini shunday mukammal egallash imkoniyati bo'lishini istardim. Kattalarning loqaydlarcha harakatlari bolada qo'rquv hissini kuchaytiradi. Biz odatda go'daklikni hayotdagi eng baxtli davr va unda atrof muhit qo'rqinchlari hamda tashvishlariga o'rin yo'q deb o'ylaymiz. Biroq haqiqatda go'daklik vaqtimizda biz doim ham baxtli bo'lavermaganmiz. 60 yoshli keksa odamning ayni yoshiga mos qo'rquvi bo'lganidek, 1-2 yoshli bolaning ham o'ziga yarasha xavotiri bo'ladi va ko'pincha buning sabablari biz o'ylamagan narsalardan kelib chiqadi. Erta rivojlanish jurnalining 1961-yil 4-sonida Kyoto universiteti observatoriyasi rahbari Janob Shotaro Miyamoto bilan sodir bo'lgan voqea haqida maqola chop etilgandi. Mening otam buddaviylar qo'shig'i noni juda yaxshi ko'rgan bo'lsa kerak. Uning do'stlari biznikiga tez-tez kelishar va birga shu qo'shiqni kuylashardi. Meni esa qo'shni xonada uxlatishardi. Eslayman, bunday g'amgin va og'ir tovushlarni eshitishdan juda qo'rqib qattiq yig'lar edim. Ammo onam mehmonlarga choy, shirinliklar olib kirib, ular haqida ko'proq qayg'urar va meni tezroq uxlatishga harakat qilar edi. Hattoki hozir ham bunday uzundan uzoq buddaviycha kuylarni eshitsam, ular qalbimda xotirjamlikni emas, balki qo'rquvni uyg'otadi. Janob Miyamotoning ota-onasi bu kuylar bola qalbida yillar o'tib ham shunchalik o'chmas iz qoldirishini hech qachon o'ylamagan bo'lsa kerak. Ammo nafaqat bu vahimali qo'shiq, balki boshqa voqealar ham uning xotirasida saqlanib qoldi. Janob Miyamoto buvisi uxlashidan avval unga o'qib bergan ertaklarni, Carmen, Oy sonatasi operalaridagi musiqani zavq bilan eshitganini eslaydi. Nima uchun aynan no qo'shig'i Janob Miyamotoni shunchalik qo'rqitdi? Bu bizga mulohaza uchun manbadir. Ehtimol kuyning g'amgin ohanglari barobarida uni yolg'iz va qorong'u xonada qoldirishgani ham qo'rquvga sabab bo'lgandir. Men bunday holatlarda qanday yo'l tutish bo'yicha tavsiya bermoqchi emasman. Faqat shuni ta'kidlamoqchimanki, kattalar uchun arzimasdek tuyulgan narsa bola qalbida chuqur iz qoldirishi mumkin. Yangi tug'ilgan chaqaloq ota-ona orasidagi janjalni his qila oladi. Bola yuzidan uning ota-onasi urushgani, janjallashgani va o'rtalarida kelishmovchilik bo'lganini osongina aniqlash mumkin. Bunday holatda uning yuz ifodasi tushkun va xavotirli bo'ladi. Siz e'tiroz bildirib, bu arzimas narsa va yangi tug'ilgan chaqaloq ota-onasi o'rtasida bo'layotgan o'zaro munosabatlarning nozik tomonlarini anglay olmaydi deb o'ylarsiz. Bola shunday sezgir aqlga egaki, u har bir tashqi o'zgarishdan ta'sirlanadi. O'zingiz o'ylab ko'ring. Har kuni ota-onasining xunuk janjalini kuzatuvchi bolaga nima bo'ladi? Albatta, u kelishmovchiliklar sababini tushunmaydi, ammo jahl va haqoratlar uning hissiyotlarida, ehtimol butun vujudida aks etadi. Ajablanarli joyi yo'qki, kelishmovchiliklar qurshovida o'sgan bolaning yuzi g'amgin va ma'yus bo'ladi. Ko'zlar yoki burun farzandingizga nasldan o'tadi. Uning yuz ifodasi esa oiladagi munosabatlar ko'z-ko'sidir. Begona sirash va sovuqchilik sharoitida ulg'aygan bola qalbida bog'cha yoki maktabga borguniga qadar baxtsizlik va zaiflik nihollari una boshlaydi. O'smirlar tomonidan sodir etilgan ko'pgina tartibbuzarliklar ular go'daklik davrlarini baxtsiz oilalarda o'tkazganligini ko'rsatadi.
Shifokor Shinichi Suzuki aytgan ediki, uyga kelganingizda farzandlaringizni oldingizga olib, yuzlariga sinchiklab qarang. Shunda siz o'z oilaviy munosabatlaringiz tarixini o'qib olasiz. Men bu so'zlarni hech qachon unutmayman. Bolaning erta rivojlanishi uchun biror narsa qilish shart emas. Boshlanishi uchun avvalo er-xotin orasida o'zaro mehrli munosabat bo'lishi va uyda yoqimli ruhiy muhit yaratish zarur. Ota-onaning asabiyligi yuqumlidir. Ko'pincha ota-onalar mening o'g'lim otasi kabi g'amgin yoki mening qizim onasi kabi palapartish deb noliydilar. Bu o'rinda ular farzandlarining ijobiy tomonlari o'zlaridan, kamchiliklari esa turmush o'rtoqlaridan o'tganligini aytishadi. Ammo kitobimning shu qismigacha o'qigan ota-onalar anglab yetganlariga umid qilamanki, ularning farzandlaridagi yaxshilik va yomonlik alomatlari tug'ilishdan berilgan tarbiya natijasidir. Erta rivojlantirish deganda bolani ma'lumotlar bilan to'ldirib tashlash yoki unga o'qish va yozishni o'rgatish tushuniladi. Biroq undan muhimroq tomoni bolada fikr yuritish, baholash va idrok qilish yoki unda o'qish qobiliyatini rivojlantirishdir. Buning uchun maxsus dasturlar yo'q, faqatgina ota-onaning o'zini qanday tutishi, amalga oshirayotgan ishlari va his etayotgan tuyg'ulari, go'dak bilan qilayotgan muomalasi bolaning shaxsiyatini shakllantirishi mumkin. Ya'ni, kamgap va ma'yus odam tomonidan tarbiyalangan go'dak doimo g'amgin, mag'zun bo'ladi. Xuddi shunday, beparvo, beg'am odam tomonidan tarbiya qilingan bola ham beg'am, beparvo holatda ulg'ayadi. Ammo musiqiy qobiliyat onada bo'lmasa, bolasiga musiqa tinglashi uchun imkon yaratishi mumkin. Ayrim narsalar, masalan, xulq-atvor, xarakter, hissiyotlar va sezgi odamning aslini anglatmaydi. Inson o'zidagi kamchiliklarni bilsa-da, ularni to'g'irlashi qiyin. Shuning uchun ota-ona o'z xatti-harakatlarida ehtiyotkor bo'lmog'i lozim. Agar ona shamollab qolsa, o'z bolasiga yuqtirmaslikka urinib, dokali niqobni yuziga tutishi mumkin. Ammo farzandlariga o'z kamchiliklarini bermaslikka harakat qiladigan onalar juda oz. Men o'zgartira olmaydigan xato va kamchiliklarimizni iloji boricha bolalarga ham ko'rsatmaslikni xohlar edim. Onalardagi asabiylashish nomli virus shamollashdan ko'ra ancha yuqumli va kuchlidir. Ota o'z farzandi bilan ko'proq muloqotda bo'lmog'i zarur. Ko'pincha farzandlar katta bo'lganlarida o'z otalari bilan birga o'tkazgan vaqtlarini bayramona xursandchilik bilan eslaydilar. Chunki aksariyat oilalarda bunday holat u qadar ko'p yuz bermaydi. Mening katta o'g'lim hanuzgacha birga qilgan ishlarimizni yaxshi eslaydi. Masalan, dengizda qayiqda sayr qilganimizni va qaytishda shirin qizil loviyali taom tanovvul qilganimizni. Bu voqea 30 yil avval bo'lgan va men buni unutib yuborgan edim. An'anaga ko'ra, oilalarda otalarga so'zsiz bo'ysuniladi. Ota tartib nazoratchisi, ammo bolalarga har kuni g'amxo'rlik qilish ishlarida kam qatnashadi. Agar farzand o'z otasini kam ko'rsa va shu ham faqatgina gap eshitish uchungina bo'lsa, u holda bola o'z otasini bir begona, ya'ni favqulodda vaziyatda chaqirilgan shifokordek deb qabul qiladi. O'ziga ishonchi yo'q va himoyasiz bola ko'pincha otasiga iliq tuyg'ularni his qilmaydi. Qattiqqo'l ota tomonidan tarbiya topgan bola ulg'ayganda daho yoxud mashhur inson bo'lsa-da, itoatkor va irodasiz sust bo'ladi. Boshqa tomondan agar ota ichkilik ichsa, ayoli bilan qo'pol munosabatda bo'lsa va farzand tarbiyasi bilan umuman shug'ullanmasa, bunday oilada ulg'aygan bola axloqsiz, hatto jinoyatchi bo'lishi ham mumkin. Bunday holatlar kam emas. Bolalar tarbiyasi va ularni o'qitish mas'uliyati asosan onalar zimmasida. Ammo bundan otalar bolalar tarbiyasini butunlay o'z ayollariga topshirib qo'yishi kerak degan ma'no kelib chiqmaydi. Ayoliga haqiqiy do'st va yordamchi bo'la olish bu uydagi tarbiyada erning birlamchi burchi emasmi?
uydagi totuvlikka faqatgina onaning xatti-harakatlari bilan erishib bo'lmaydi. Yaqinda men avtobusda bir oilani kuzatdim. Ota, ona va ularning qizi. 3 yoshlardagi kichkina qizcha o'z otasi bilan qiziq suhbat qurayotgandi. Ikkovi suhbat bilan mashg'ul. Ona esa yonlarida turib, qandaydir jurnal o'qiyotgan va o'zini xuddi hech nima eshitmayotgandek tutardi. His qilishimcha, ota shunchaki gaplashmasdan qizi bilan suhbatda uni jiddiy tushunishga urinar, ona esa aralashmas edi. Ularning suhbatiga quloq solsam, "Dada, saqich 10 ta bo'lsa nima bo'lishini bilasizmi?" "Shundaymi? Saqich 10 ta bo'lsa Guam oroli bo'ladi. Ikkalamiz borib ko'rsakmi-kin, ha?" degan bolalarga xos gap borar edi. Shunda xulosa qildimki, bu qizcha ajoyib ayol bo'lib tarbiya topadi. Katta odamga oddiy, ahamiyatsizdek tuyulgan suhbat bola uchun sezilarli darajada zavq bag'ishlaydi. Bola tarbiyasi va rivojlantirish masalalari faqatgina ona zimmasiga yuklangan va otaning roli faqatgina onaning iltimosiga ko'ra bu vazifalarga qo'shilish bilan cheklanadigan oilada haqiqiy yaxshi odamni tarbiya qilib bo'lmaydi. Vaqt yetishmasligi yoki ishdan keyingi charchoq otalarga o'z farzandlari bilan ko'proq gaplashishga to'sqinlik qilmasligi kerak. Ko'p bolali oilada farzandlar bir-birlari bilan yaxshiroq munosabatda bo'ladilar. Zamonaviy Yaponiyada mavjud urf-odatga ko'ra, yangi kelin kuyovlar o'z ota-onalari va qarindoshlaridan mustaqil holda yashaydilar. Hamda odatda oilalarda 3 nafardan ortiq farzand bo'lmaydi. Men oilada yolg'iz farzand bo'lganman va bu o'sha davr uchun kam uchraydigan holat edi. Men aka-uka va opa-singillari bor do'stlarimga havas qilar, bir-birlari bilan suhbatlashib ovqatlanadigan, birga o'ynaydigan va janjallashadigan do'stimning uyiga intilar edim. Ko'pincha oiladagi birinchi farzand kam rivojlanib, vazmin, tarbiyali, ammo hayotiy zavqqa to'lmay o'sadi. Aksincha, mening do'stim 3 aka-ukaning o'rtanchisi, juda jasur va qat'iyatli. Aka-ukalari xafa qilishsa-da hech yig'lamas edi. Bunday hodisalarga faqat mengina guvoh bo'lgan emasman. Ular hayotda juda ko'p uchraydi. Ammo nega bitta ota-onadan tug'ilgan, bir oilada tarbiya topgan bolalar turli fe'l-atvor va qobiliyatlarga ega bo'lib ulg'ayadilar? Odatda ota-onalar o'zlarining ikkinchi yoki uchinchi farzandlarini birinchisi kabi erkalatmaydilar. Shuning uchun ular ko'proq mustaqil bo'lib voyaga yetadilar. Lekin hozirgi erta ta'lim nazariyasida sabab faqat bunda emas deb qaraladi. Ota-onalar uyida birinchi farzandi uchun qiziq mashg'ulotlar va qulay sharoit yaratishadi. Ammo ikkinchi bola egalik qiladigan ustunlik birinchisida bo'lmaydi. Ya'ni ikkinchi farzandda tug'ilishidan boshlab sherik bo'ladigan aka yoki opa bor va u o'zidan katta aka yoki opa bilan doim bellashishga to'g'ri keladi. Shu tufayli ertaroq kuchli va quvnoq bo'lib ulg'ayadi. 3-chi va 4-chi farzand uchun bu imkoniyat yanada ko'proq bo'ladi. Chunki hayotning o'zi ularni chidamliroq va kuchli irodaga ega bo'lib o'sishga majbur etadi. E'tibor bersangiz, bola, masalan, skripka chalishni o'z aka-ukasi yoki opa-singlisi bilan o'rgansa, mashg'ulotlar samaraliroq bo'ladi. Ko'p farzandlari bor kambag'al oilalarda ulg'aygan iqtidorli insonlar ulkan muvaffaqiyatlarga aynan ko'p bolali oilada ulg'ayishi tufayli erishadilar. Chunki bunday sharoitda ajoyib qobiliyatlar va fe'l-atvorni rivojlantirish osonroq kechadi. Oilada buvi va buvaning borligi bola rivojlanishi uchun yaxshi omildir. Ko'pincha yosh oila o'z ota-onasidan alohida yashaganda buvi va buvalar bolalar tarbiyasi. Umuman, yosh oila hayotidan chetlatiladilar va biror bir aralashuv to'siq kabi qabul qilinadi. Afsuski, zamonaviy jamiyatda bu oddiy holat. Ba'zida qariyalar bolani shunday erkalatib yuboradilarki, natijada bolada xudbinlik shakllanib, ota-onalar farzandini qanday jilovlashni bilmay qoladilar, deyishadi. Ayniqsa o'zlarini zamonaviy va ilg'or hisoblovchi onalar shunday fikr yuritadilar. Men bir xonali kichkina xonadonda yashovchi oilani bilaman.
ularning ota-ona uyidan chiqib ketishlariga sabab o'z farzandlarini buvi va buva yonida to'g'ri tarbiya qila olmaymiz degan fikrda bo'lganliklari edi. To'laqonli oilani shakllantirish uchun shunday qilish shartmi? Bolalar tarbiyasiga kelsak, bu katta savol ostidadir. Albatta, Yaponiyada hozirda ham shunday oilalar borki, qaynonalar kelinlariga haddan ziyod ko'p maslahat beradilar va birinchi farzandni dahodek ko'rib, boshqa oila a'zolarini ahamiyatsiz hisoblaydilar. Bunday feodalizm sarqitlari hali ham bor, ammo haqiqatda bir necha avlod yashaydigan oilaning o'z afzalliklari mavjud. Qariyalardan madaniyatni, donolikni meros qilib olish mumkin va bu avlodlar o'rtasidagi o'zaro munosabatlarni mustahkamlaydi. Farzandni ortiqcha erkalatishlariga qaramay, ular bolaga mehr-muhabbat, xotiralar beradilar. Ertaklar aytib, rivojlantirishning boshqa usullari orqali uning hayotini boyitadilar. Bola xudbinlikni singdirmasligi uchun ota-ona unga doim hurmat bilan munosabatda bo'lishi kerak. Shuningdek, keksalarning har bir gapi va harakatidan bolalar ota-onada bo'lmagan yangi qiziqarli jihatlarni o'rganadi. Mashhur yapon olimi Seiji Kayaning aytishicha, uning go'dakligida eng kuchli ta'sir ko'rsatgan insonlari buvisi bilan buvasidir. Qishloq oqsoqoli sanalmish buvasi shu qadar qattiq qo'l bo'lganki, u yo'talishi zahotiyoq bola yig'lashdan to'xtagan. Buva qattiq qo'l, ammo adolatli edi. Doktor Kaya irodasi mustahkam bo'lib, jismonan chiniqib ulg'aydi. Uning buvisi esa juda vazmin edi. Uning butun hayoti qo'l bilan harakatlantiradigan g'ildirakli tikuv mashinasida ishlash bilan o'tdi. Ehtimol buvisidan sabr toqatni o'rgangandir. Agar bog'ni chopish lozim bo'lsa, birorta o't qolmaguncha ko'ngli joyiga tushmas edi. Psixolog Akira Tagoning fikricha, aynan diqqatni jamlay olish qobiliyati va maqsadga erishishdagi qat'iyat doktor Kayaning shunday fe'l-atvorga ega bo'lishi hamda dunyoga mashhur inson sifatida kamol topishiga sababchi bo'lgan. Farzandlarning o'zaro suhbatlashishini rag'batlantirish kerak. Yuqorida aytib o'tganimdek, onaning kun bo'yi o'z bolasi yonida bo'lishi yoki uni qo'lda ko'tarishi bolaning xulq-atvori rivojlanishi uchun imkoniyat yaratadi. Bu nafaqat bolaning aqliy rivojlanishi, balki hissiyotlari kamol topishiga ham ta'sir ko'rsatadi. Agar jismoniy yaqinlik nafaqat o'z onasi, balki go'dakning otasi, aka-uka va opa-singillari yoki boshqa bolalar bilan bo'lsa, go'dak yanada ko'proq foyda ko'radi. Bu uning aqli o'sishiga ko'maklashadi. Unda raqobat hissini, ijtimoiy munosabatlarini va birinchilikka intilish istagini rivojlantiradi. Viskonsindagi universitetdan doktor Harry Harlow maymun bolalari o'rtasidagi ijtimoiy munosabatlar va ularning aqliy hamda ijtimoiy rivojlanishiga ta'siri bo'yicha tadqiqot o'tkazdi. Birinchi tajribada doktor Harlow maymun bolalari ichida faqatgina sut idishchasi bo'lgan, barcha tomoni yog'och taxtalar bilan yopilgan qafasga joylashtirdi. Tadqiqotning maqsadi bir muddat yolg'izlikda qolgan maymuncha o'zini qanday tutishini ko'rish edi. U 3 oydan so'ng maymunlar guruhiga qo'yib yuborilganida avval o'zini qat'iyatsiz tutdi. Ammo 1 haftadan so'ng tetiklashdi va boshqalar bilan o'ynay boshladi. Ikkinchi tajribada maymuncha yolg'izlikda 6 oy ushlab turildi. Guruhga qo'yib yuborilganida u burchakka berkinib olar, hammadan qochar, boshqa maymunchalar bilan umuman o'ynamas edi. Uchinchi tajribada esa maymuncha yolg'izlikda 1 yil saqlandi va bundan keyin xuddi shunday sharoitda saqlangan boshqa maymunlar bilan ham o'ynashga qodir bo'lmay qoldi. Nihoyat qafasga yolg'izlikda yashagan bir nechta maymunlar va yolg'izlikni ko'rmagan birgina maymunni joylashtirganlarida yolg'iz qolmagan maymunda ayni sharoitdan asabiylik sodir bo'ldi. Bu maymunlarning aqliy rivojlanish koeffitsienti sog'lom muhitda ulg'aygan maymunlarnikidan ancha past edi. Bu tadqiqotlar haqida o'qib, men ularda beixtiyor inson bolalari bilan o'xshashlikni ko'rdim. Va suhbatlashishdan mahrum qilingan go'dak aqliy qobiliyati zaif va xulq-atvori og'ir bo'lib ulg'ayadi degan xulosaga keldim. Hozirda insonlar o'zaro kam suhbatlashmoqdalar.
Bu hol esa bolalar tarbiyasida o'z ta'sirini ko'rsatmoqda. Shuni inobatga olib, onalar o'z farzandlari uchun ko'proq yig'ilib, birgalikda suhbat qursalar, yaxshi samaraga erishiladi. Janjallar bolalarda muomala ko'nikmalarini rivojlantiradi. Inson jamiyat mahsuli va undan ayro yashay olmaydi deyishadi. Boshqa tomondan insonda nafaqat guruhda yashash hissi, balki menini anglash tuyg'usi uni boshqaradi. Demak, u doimo ijtimoiy va shaxsiy hayot o'rtasida uyg'unlik bo'lishiga intilishi, shuni izlamog'i lozim. Agar ana shunday muvozanat o'rnatilmasa, u jamiyatga moslasha olmaydi. Bu uyg'unlikka erishish erta rivojlanishga bevosita bog'liq. Fikrimcha, bunga faqatgina erta shakllangan fikrlash ko'nikmasi, ya'ni o'zga nisbatan hurmat huquqi va jamiyatga bo'lgan mas'uliyat hissi asosida erishish mumkin. Bunday fikrlashni bolalar muloqoti asosida hosil qilish mumkin. 2 yosh atrofidagi bola uchun yolg'iz o'ynashning qizig'i qolmaydi. U boshqalar bilan o'ynay boshlaydi va birinchi marotaba guruhda qanday munosabatda bo'lishni o'rganadi. Tabiiyki, uning talabi qondirilmasa, yig'laydigan holatlari ham bor. Yoki o'z talabini qondirish uchun do'sti bilan janjallashib, sherigini yig'latishi ham mumkin. Bola do'stlari bilan ahil bo'lib o'ynayotganda va urushib talashayotganida jamoada yashashni o'rganadi. Bolalar o'rtasidagi janjallar ham muhim, chunki ular shaxsiy tashabbusni rivojlantiradi. Bolalar o'rtasidagi janjallarni 3 turga ajratish mumkin. Bolaning o'z raqibidan ustun kelishi, boshqasiga yon berishi va qilmishiga yarasha javob berishi. Janjal turlari yoshiga qarab turlicha bo'ladi. Masalan, 2 yoshda bola janjalning sus ishtirokchisi bo'lsa, 3 yoshida o'zi janjal keltirib chiqaradi. Bu bolada shaxsiy men tushunchasining shakllanayotgani va namoyon bo'layotganidan dalolat beradi. Bolalar o'rtasidagi kelishmovchilikning sabablari turlicha. O'yinchoq, chang'i, arg'imchoq uchun kurash yoki bir-birini haqorat qilish. Xullas, sababsiz janjal bo'lmaydi. Sabablarini tushuntirmasdan bolaga janjallashish yomon deb uni urushish va o'rgatish unda hamkorlik hissiyotini rivojlantirishga yordam bermaydi. Aytish mumkinki, bolalar janjaliga aralashish ularning jamiyatda yashash qobiliyati rivojlanishiga xalaqit berishdir. Bolalarning o'z mantig'i bor va ular bir-birlari bilan o'zlaricha so'zlashadilar. Bu yerda katta odamning mantig'i o'rinsizdir. Agar bolalar janjaliga kattalar fikricha qarab, ularga urushish mumkin emas va boshqalar bilan janjallashuvchi bola yomon bola deb tushuntirsangiz, farzandingiz o'z qobig'ida qoladi va g'azablanadi. Janjallar jamoa orasiga kirganda boshlang'ich sinovdir. Notanish odamlar oldida go'dakning tortinchoqligi qiyofalarni taniy olish qobiliyati rivojlanishining dalilidir. Men o'z kitobimda qiyofa so'zini maxsus ishlatishimga izoh berib o'tmoqchiman. Qiyofa so'zi ko'proq shakl, namuna tuzilishi, model ma'nolarida ishlatiladi. Men esa bu so'zni kengroq, ammo maxsus ma'noda, ya'ni bola miyasi ma'lumotni tanib qabul qilishdagi fikrlash jarayonini ifodalagan so'z sifatida tushunishni taklif etaman. Ulg'aygan inson ma'lumotni asosan mantiqiy fikrlash orqali qabul qilsa, yosh bola ichki hissiyoti, ya'ni bir zumda qiyofa hosil qilish qobiliyatidan foydalanadi. Ulg'aygan inson fikrlashini bola anglay olmaydi va buni keyinchalik tushunib yetadi. Erta bilish faoliyatining eng yorqin dalili go'dakning odamlar yuzini farqlay olish qobiliyati paydo bo'lishidir. Bolalar kasalxonasida men ko'rgan bir chaqaloq alohida yodimda qolgan. Aytishlaricha, u 1 yoshdan biroz o'tgach 50 nafar odamni ajrata olgan. Ularni nafaqat tanigan, balki har biriga nom ham bergan ekan. 50 nafar odam. Bu raqam unchalik hayratga solmasa ham, ulg'aygan odamning 1 yil davomida 50 ta turlicha chehralarni eslab qolishi qiyin ekanini o'ylab ko'ring. O'z tanishlaringizning yuz tuzilishini aniqroq ifodalab yozishga harakat qilib ko'ring. Ularni mantiqiy yo'l bilan bir-biridan ajrata olasizmi? Bolalarning tanish qobiliyatlari taxminan 6 oyga to'lganda namoyon bo'ladi.
Ya'ni ularda tortinchoqlik paydo bo'ladi. U kichik boshi, murg'ak nazari bilan tanish chehralarni ajrata oladi. Masalan, onasi yoki otasining yuzini begonalardan farqlaydi va buni yaqqol namoyon etadi. 2-3 yoshda bolada shaxsiy g'urur hissiyoti shakllanadi. So'qir vazirlar qurshovida bo'lgan ahmoq qirol deb kimdir yangi tug'ilgan chaqaloq va uning har bir istagiga bo'ysunadigan ota-onasini ta'riflab yozgan edi. Qirol qanchalik ahmoq bo'lmasin, u hali juda yosh, asosiysi deyarli kun bo'yi uxlaydi. Bu davrda ota-ona u bilan unchalik qiynalmaydi. Ammo u 2-3 yoshlarida xudbin bo'lib qoladi va nazoratdan deyarli chiqadi. Shunda ota-ona farzandini jilovlay boshlaydi. Ular bola biror narsani noto'g'ri qilsa, koyidilar va jazolaydilar. Birdan sodiq muxlisdan qattiq qo'l enagiga aylanadilar. Ammo bolaning ushbu rivojlanish bosqichida bunday harakatlar kutilgan natija bermaydi. Negaki, bola hayotining birinchi yilida ota-onalar anglamagan holatda o'zlarini so'qir vazirlardek tutib uning tarbiyasini buzganlar. Taxminan 2-3 yoshlarida bolada shaxsiy g'urur hissi shakllanadi va u o'z menini himoya qilishga tayyor bo'ladi. U o'z ota-onasini eshitmaydi. Uni qanchalik ko'p qo'yishsa va jazolashsa, shunchalik ko'p itoatsiz va injiq bo'lib boradi. Ota-onasi esa yanada achchiqlanadi. Bunday tang ahvolning oldini olishda birgina yo'l bor. Bolani 1 yoshga to'lishidan avval, ya'ni unda men tuyg'usi paydo bo'lguniga qadar tartib va tarbiyaga chaqirish hamda o'rgatish. Oddiy misol keltiramiz. Bola tug'ilishi bilan vaqtni to'g'ri taqsimlashni odat qilib, qat'iy ravishda jadvalga muvofiq ovqatlantirilishi kerak. Shunda u ortiqcha ovqat yemaydi va to'shakda peshob qilish odatidan tezda xalos bo'ladi. Siz esa kelajakda bunga qarshi kurashish uchun ortiqcha kuch sarflamaysiz. Bundan tashqari, oz-ozdan ovqatlanishga odatlangan bola kelajakda ortiqcha vazn muammosiga uchramaydi. Boshlang'ich sinf o'quvchisi bo'lganida esa qabziyatdan qiynalmaydi. Agar bunga e'tibor bermay, erkin tarbiya tamoyillariga amal qilinsa, bola uchun bu falokatga aylanadi. Bola hali yoshiga to'lmagan davrlarda qattiqqo'llikni qattiqqo'llik deb his qilmaydi. Qamchini qamchi sifatida bilmaydi. 2-3 yoshdan o'tgan bola esa qamchining og'rig'ini yaxshi biladi. Shuning uchun avval bolani faqat erkalatib, keyin qattiqqo'llik qilinsa, unda norozilik kayfiyati kuchayadi. Ota-ona kutayotgan natijaning aksi yuzaga keladi. Bolada g'azab va hasad bu ojizlik ifodasidir. Yosh bola o'z hissiyotlarini so'zlar orqali ifodalay olmaydi. Shundan ota-onalar bola kayfiyatini uning yuzidan o'qishni bilishlari zarur. Barcha onalar farzandlarini o'zlari o'ylaganchalik doim yaxshi tushunishlariga ishonchim komil emas. Ko'pincha uy ishlari bilan ovora bo'lib, bolaning hissiyotlarini kerakli darajada jiddiy qabul qilmaydilar va uning noroziligi hamda injiqligi sababini aniqlashga urinmaydilar. Tokio universiteti professori, bolalar psixologiyasi bo'yicha mutaxassis Toshio Yamashita bolaning asabiylashish sabablarini quyidagicha sanab keltiradi. 1. Kasallik sababli sog'lig'i yomonlashganda. 2. Ochlik yoki xorg'inlik tufayli o'zini yaxshi his qilmaganda. 3. Noxush voqea yoki qo'rqinchdan qattiq ta'sirlanganda. 4. Jismoniy mashqlar yetishmasligidan kuch sarflanmay to'planib qolganda. 5. O'z aytganida turib olganda. 6. Asabiylashgan ota-onaga taqlid qilganda. Bu ro'yxatdan ko'rinib turibdiki, bolaning asabiylashish omillarini uning atrofidan va tarbiyasidan izlamoq kerak. G'azab sababini aniqlash o'rniga uni urishsangiz yoki e'tibor bermasangiz, bu bolani yanada xudbin va qaysar qiladi. Ota-onalarga o'z farzandining ruhiy holatini juda yaxshi tushungandek tuyulsa-da, bola meni tushunishmaydi degan fikrda bo'ladi va bu uni asabiylashtiradi.
Ota-ona bolaning asosli talabini injiqlikdan ajratish uchun kuchli irodaga ega bo'lmog'i kerak. Agar ularda bunday oqilona iroda yetishmasa, bolaning fe'l-atvori buziladi. Bolada hasad tuyg'usi taxminan 1.5 yoshda paydo bo'ladi. Bu uka yoki singilning tug'ilishi bilan bog'liq bo'lishi mumkin. Ayniqsa bola oilada birinchi farzand bo'lsa, chunki u yolg'iz va ota-ona faqat unga tegishli edi. Ayrim bolalar o'z ota-onasini, hattoki bir-biri bilan suhbatlashsa ham qizg'anishi mumkin. Asosiysi bunday xulqqa odatiy injiqlik deb qarash kerak emas. Shunday qilib, bola g'azablanishi, qizg'anishining sabablari albatta bor. Ularning aksariyati xafachilikdan kelib chiqadi va ojizlik belgisi hisoblanadi. Agar ota-onalar bolaning bu tuyg'ulariga e'tibor qaratmasalar, faqatgina uni koyish yoki maqtash bilan cheklansalar, bu bolani qoniqtirmasligi mumkin. Ota-onaning maqsadi bolaning asabiylashish sababini bartaraf etish bo'lishi, ammo uni bostirish bo'lmasligi kerak. O'z farzandingizni boshqalar oldida masxara qilmang. Bir tanishimning suhbat davomida burnini ushlash odati bor. Agar munozara qizisa yoki asablari taranglashib, holat unga qarshi bo'lsa, bu yanada sezilarli tus oladi. Bu haqda bilsa-da, o'zini ushbu holatda noqulay his qilsa-da, uni biror narsa bezovta qilsa yoki qiziqtirsa, o'zini boshqara olmaydi. Qo'li o'z-o'zidan burniga tegadi. Uning fikricha, bu odat go'daklikda boshlangan. U o'yin bilan mashg'ul bo'lib, 2-3 yoshdagi ko'pgina bolalar kabi burnini kovlay boshlaganida ota-onasi, "Bunday qilma, aks holda burun teshiklaring kattalashib ketadi", deya tengdoshlari oldida tortinmay qo'yishar edi. Shu zahoti u burnini ushlar va uning teshiklarini kichraytirishga harakat qilardi. Asta-sekinlik bilan bu odatga aylandi. Shundan u oynaga ko'p qarar va burun teshiklarini haqiqatan ham boshqalarnikiga o'xshatmas, ularni bosib ozgina bo'lsa ham kichraytirishga harakat qilardi. Bu odat umrbod saqlanib qoldi. Maktabga borganida bolalar buni tezda payqadilar va ustidan kula boshladilar. Bu kayfiyat unga shunchalik kuchli ta'sir qildiki, avvaliga bola o'zini past tutib, juda uyatchan bo'lib ulg'aydi. Aslida uning burun teshiklari umuman katta emas va yuzida alohida ajralib turmasdi. Bunday bo'lmagan holatda ham men o'z farzandining kamchiligini oshkor qiluvchi ota-onaning shafqatsizligini tushuna olmayman. Bunday holatlar kam emas. Ko'pgina ota-onalar farzandlari kamchiligini begonalar oldida muhokama qiladilar va bolalar hech narsa tushunmaydi deb o'ylaydilar. Ammo kamchilik qanchalik kichik bo'lmasin, uni ko'pchilik oldida oshkor etish bolaga qanday zarar yetkazishini hech qachon taxmin qilib bo'lmaydi. Masalan, yoshligida qo'g'irchoq sochlari sababli tez-tez odamlar oldida izza qilingan bola katta bo'lganida bosh kiyimini negadir tez-tez yo'qotib qo'yardi. Bosh kiyimni kiymasa bo'lmaydi degan tushuncha va o'y juda yoshligidan yuragida chuqur iz qoldirgan. Unda bosh kiyimimni kiymasam qo'g'irchoq sochim atrofdagilarga tegib ketadi degan kutilmagan his uyg'ongan. Bolani urishgandan ko'ra maqtagan afzalroq. Ikki uslub: rag'batlantirish va jazolashning ikkinchisi samaraliroq tuyulsa-da, aslida bunday emas. Jazolash bolada teskari munosabatni ochiq-oydin bo'ysunmaslikni keltirib chiqarishi mumkin. Gap shundaki, maqtov va jazolashdan ehtiyotkorona foydalanish lozim. Tasavvur qiling. Ona bir idishda sharbatni stolga olib boryapti. O'z onasiga hamma ishda taqlid qilishni istaydigan 2 yoshlar atrofidagi bola xuddi shu ishni takrorlashga harakat qiladi. Ona esa "Mumkin emas" deb bolasi sharbatni to'kib yuborishidan qo'rqib, ishni bajarishiga yo'l qo'ymaydi. Bu noto'g'ri. Bola kattaroq bo'lganida onasi unga qarashmayotganidan noliydi. Go'dak o'zining yoshi uchun qiyin bo'lgan biror ishni qilishga uringanida uni maqtagan ma'qul. "O'zimning katta bo'lib qolgan o'g'lim" deb sharbatni ozgina quyib, idishni olib borish imkoniyatini berishi lozim. Bunday munosabat juda muhim. Doktor Suzuki menga qishloq musiqa maktabida uchratgan o'quvchisi haqida gapirib bergandi.
Bolani umuman qobiliyatsiz hisoblardilar. U skripkada juda yomon chalardi. Hech kim unga yordam bera olmagandi. Men uchun chalib berasanmi? Deb so'raydi doktor Suzuki. U juda ham yomon ijro bo'lsa-da, o'shanda doktor bolani maqtaydi. Ajoyib, ajoyib. Qo'shimcha qilib, men esa bunday chalaman. Nima deb o'ylaysan? Sen ham shunday ijro eta olasanmi? Deydi. Ha, o'xshata olaman, deb javob beradi bola va skripkani olib, butun qudratini sarflab yana chaladi. Qiziq tomoni shundaki, u yaxshiroq ijro eta boshlaydi. Aniqlanishicha, oxirgi paytda bolani faqat koyiganlar. U esa qo'llab-quvvatlash va maqtovga intiq bo'lgan. Doktor Suzuki'ning fikricha, bolalar bilan munosabatda ularni urushgandan ko'ra maqtagan yaxshiroq. Albatta, urushish yoki majburlash zarur bo'ladigan vaziyatlar ham bor, ammo qiyin vaziyatda bolaga tanlash imkoniyatini berish yoki uni ishontirishga harakat qilish afzalroq. Bola siz hali o'qib bo'lmagan gazetani yirtayotgan bo'lsa, gazetani undan olib qo'yish yoki qo'liga urishdan ko'ra bolaga eski gazetani berib qo'yish ma'qulroq. Agar bunday qilmasdan, faqatgina gazetani tortib olib qo'ysangiz, boladagi ishchanlik uchun muhim qiziqishni so'ndirasiz va unga qiziq bo'lgan narsani tortib olib, uni bekorchilikda qoldirasiz. Agar bolaga boshqa muqobil variantni taklif eta olmasangiz, hech bo'lmasa nima uchun shu ishni qilish mumkin emasligini tushuntirish kerak. Sizning tushuntirishlaringizni anglay olmasligi mumkin, ammo tovushingizdagi ishontirish bolaga ijobiy ta'sir o'tkazadi.